Oyijon, keyin manchi bitta doktorga borib kelishim kerak edi. Ha, tinchlikmi, qizim? Tekshiradigan vaqt keldi-da. O'zim boraman deyapsizmi? Siz eringizni uyg'otib, birga boring. Yo'q, ular bormaydilar. Nimaga? Kecha kech kelganlar ishdan. Uxlayaptilar hozir. Turg'izaman desam, menga baqirib beradilar. Masalan, ketingdan yuramanmi deb. Nimaga yurmas ekan? Iya, ja erkalatib yuboryapsiz eringizni. Bola faqat sizga kerakmi? Endi oyijon, qo'yavering, o'zim borib kelaman taksida. Yo'q. Qizim, unaqa o'rgatmang. U erkak kishi o'z ayolini vazifasini qilishga majbur. Keyingi safar boradilar, oyijon. Yo'q. Keyingi safar yo'q, qizim. Bugun hozir uyg'otib, birga ikkalovinglar doktordan o'tib kelasizlar. Bo'lmasa mana shu cho'ppichi boya yaxshi ham olmagan ekanman. Shu cho'p bilan uraman sizni. Qayerdan oldingiz, oyijon? A shuni ataylabdan olib keldim ikkalovinglarni urish uchun. Ikkalovinglarga qo'shilib, men ham yosh bola bo'lib ketyapman. Uff. Bor, eringizni uyg'oting. Hozir rostdan shu kaltak bilan kaltak yeysiz. Uni tarbiyalash kerak. A siz 22 yil tarbiya berolmagan bolangizni qanaqa qilib men 2 oyda tarbiyalayman? Qilasiz. Men 22 yil tarbiya qilganim yetmagan bo'lsa, qolganini siz tarbiya qilasiz. O'rgatmang hamma narsani bo'yningizga olib. Qilsin u ham. Borsin. Issiqda yurmayman deng. Ketingizdan zontigingizni ko'tarib yursin. Belim og'riyapti deng. Sumkangizni bering, og'irlik qilyapti deb. Oyijon, bilasiz.